Jonim, qandaysan? Yaxshimisan? Qalaysan? Amchangizdan sizni. E, so'kinmay ketaman, to'g'risi. Yo'q, agar oldingida o'ynamasa ketaman men. Oldingidek. Sog'indim seni. Qalaysan? 15 ta villani manicha olib kelibsanmi? O'ylama, aktivim tushgani yo'q, pulim kamayagani yo'q, просто по душевно eskidan tanish bo'lgani uchun o'ynayapman. Yaxshimisan? O'sha reytingni ham ko'rib olgin. Tinchmisan? Mabodo aktivga bo'lib demoqchi bo'lsang-da. Nima qilyapsan? Bu yuzingizda nima, jonim? Maska hozir 5 minutda yechaman shu raundda. Mani yaxshi ko'rasanmi yo'qmi? To'g'risini ayt. Hozir вообще hech kim Yo'q, yaxshi to'xta, to'xta. Do'st sifatida yaxshi ko'rasanmi yo'qmi? Jallab. Ha. Nima? Asalim. Men ham seni yaxshi ko'raman. O'rtoqmizsan bilan. O'rtoq, o'rtoq, turdiq o'rtoq. Sho, bo'ldi. Ancha bo'ldi hazillashmaganimga, jonim. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, asalim. Layklarni qo'yamiz, o'g'lim.